Bugün kechqurun bizning uyimizda yong'in chiqdi. Asus o'chira olmadik. Pajarnilar o'z vaqtida kelib kishim men tanoyim. Dadam 2007-yilda onamdan o'tdi. Yong'in sababi gazning bosimi keskin ko'tarilib ketishi. Ertaga xabarlarda Oltin o'g'il mahallasiga hasharga kutib qolamiz. Imkoniyat bo'lsa moliyaviy tomondan, bo'lmasa pavratskiy hammani ertaga mana shu yerda hasharda kutamiz. O'zimiz ham nasib bo'lsa ertaga shu yerda bo'lamiz, xudo xolasa. Do'stlar qo'llab quvvatlashdan umid etamiz. Ertaga diydor ko'rishamiz degan umidda bizlar. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlar. Bugun Elparvar yana bir loyihani boshladi. Yosh kattalarni bir duosi bordi. O't balosi, suv balosidan Allohni o'zi asrasin deyishadi. Endi falokat sinovda ham Alloh yaxshi ko'rgan bandalariga beradi. Bugun mana bir yurtdoshimizni uylarga o't ketganligi uchun ham bugun yordam so'rab chaqirishdi. Xudo xohlasa sizlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlashlaringiz bilan birgalikda xudo xohlasa albatta o'tabiki nasib bo'lsa yordam beramiz. Assalomu alaykum hammalarga. Yana bir bor. Mana hozir ko'rib turganingizlar sovuq kunda taraddusi endi har xil holatlar bo'ladida. Endi hozir mana bu uyga hozir gaz ko'payib ketganligi evaziga mana shu yong'in kelib chiqqan. Hozir endi holatni bir ichkariga kirelik. Nima holatlar bo'lgan? Hali uydagi gazni ham endi ko'ramiz, endi topamiz kimgadir zarar yetmagan bo'lsa iloyim. Qani bir holatni ko'raylik-chi, yuringlar-chi. Valla kelinim ham uy ahvolini qaranglar qanaqa yonib ketgan, biror narsa sog' qolmagan bu yerda. Sanliklarni jonga zarar yetmabdi, mol to'pligan narsa xudo xohlasa. Birgalashib turib, Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani, Oltin o'g'il mahallasi bu yerda ishlar. Mana shu yerda nasib bo'lsa birgalashib qaytadan noldan quramiz degan umiddaman. Hammamiz birgalashamiz do'stlar. İnşallah xudo xolasa. Bizadan qoladigani, bizani ertaga u dunyoda bizaga soya bo'ladigani, qo'llab-quvvatlash shu yordamimiz, odamzodga qilgan yaxshiligimiz. Do'stlar, yaxshilik qilaylik. Imkoniyati borcha like bosib tarqatasizlarmi? Moliyaviy yordam berasizlarmi? To'g'ri so'z uy yonib kulga aylanib bo'lgan, u yerda yashashda imkoniyati yo'q. Tomlar yiqilib bo'lgan. Samglarning jonlariga zarar yetmayapti. Bu uy ham topiladi. Xo'z bo'lsa uydagi gaz bilan bir gaplashib beramiz. Uydagi gaz ham bir ahvolda, hozir ustida na kiyimi, na boshqasi, na dokumenti, hech narsasi olib qololmagan xullas, na pasporti, boshqasi. Shu yaqin atrofda yashaydiganlar bo'lsa, ilmki imkoni bo'lsa do'stlar, moliyaviy tomondan bo'lsa, moliyaviy tomondan yoki bir boshqa bir tomonlama, kiyim kechak, boshqa tomonlama joy, shunaqa tomonlama yordam qo'llaringizdan kelsa, albatta kelib yordam berasizlar degan umidda biz. Assalomu alaykum. Mening ismim Badruddinova Rezida Zamirqizi. Men Oltin o'g'il mahalla fuqarolar yig'inida Ma'naviyat ko'chasi 7-uyda yashayotgan bo'laman. Bugun kechqurun bizning uyimizda yong'in chiqdi. Keskin gaz bosimi ko'tarilib ketganiga pechkamizdan olov chiqib, devorlarga, patologimizga o'tib, birdaniga uyimizga olov bo'lib ketdi. Shu sababli biz oyimiz birga edik soat birlar atrofida kechqurun o'sha taxtalarning yonishini eshitib yugurib chiqsak bitta xonamiz yong'inda ekan o'shanda o'zimiz ozgina bo'lsa ham so'ndirishga harakat qildik lekin asus o'chira olmadik keyin 101 ga telefon qilib zayavka berib ko'chaga chiqdik shu mahallamizdagi qo'shnilarimiz yong'inni ko'rib bizning oldimizga anaqaga chiqdi yordamga chiqdi rahmat pajarnilar
uz vaqtida kelib, lekin keldilar, lekin yong'in juda ham katta bo'lib ketdi. Shu tufayli mana shu uyimizda qurilgan ikkita hovlimizda qurilgan ikkita uy anaqa bo'lib ketdi, polisi yonib ketdi. Shunga ehtiyot bo'linglar. İki kişi ben tanıyorum. Dedem 2007 yılda onamdan öttüler. Yok yok şu anaka pazar neler vakti de gelip yanımız dedi kuşunumuz gene kalkıp ihtiyat çorallarını kurup kılıçtı. Şunun için hiç kimse zarar çekmedi. Hüttüge şükür. Şu en asosiyse hamımız dirikmiz. Hamımız sağlamız. Yong'in sababi gazning bosimi keskin ko'tarilib ketishi. Anaqada pechkamiz qizarib ketdi. Juda ham qizarib ketib, patologdagi sopollari shu qora patologning sopollari anaqa yonib shu uyimizdan chiqsak pechkamiz yonimizda o'sha patologdan olov sochib ketibdi. Yonib pastga tushib polga tegib polimiz taxtali bilanga yonib ketdi hammasi. Shu yerdan bu uyga ham o'tgan. Ha, chunki tomdan o'tganda mana bu yerda anaqa plastik sifat anaqa navesimiz bor edi. Mana shu tomimizda shu kitob anaqa biroz taxtalar turuvdi-da shu cherdakda mansardida. O'shaning uchun juda ham tez anaqa rivojlanib ketdi-da yong'in. Olov rivojlanib ketdi. Juda ham tez. Mana hozir ko'rib tursizlar mana singlimiz batafsil hamma narsani o'zlari ham aytib berdi. Kechagi bo'lgan holat, bu holat hech kimning boshiga tushmasin, hech kimning boshiga bunaqa kunlar bo'lmasin. Ayniqsa hozir manaqa sovuqli kunlarda, manaqa yomg'irli kunlarda hozir xudo xolasa hammamiz birgalikda birlashib inshaalloh nasib bo'lsa shu uyni bir oyoqqa turg'izamiz degan qo'ni-qo'shnilar mana bekorga qarab turgani ular ham xudo xolasa hammasi yaxshilikka. Lekin mana shu gaz tufayli mana shu ahvolga kelishi ham bir achinarli holda. Ertaga hammalarni Oltin o'g'il mahallasiga hasharga kutib qolamiz. Imkoniyat bo'lsa moliyaviy tomondan, bo'lmasa pavratski hammani ertaga mana shu yerda hasharda kutamiz. O'zimiz ham nasib bo'lsa ertaga shu yerda bo'lamiz, xudo xolasa. Do'stlar qo'llab-quvvatlashdan umid etamiz. Ertaga didor ko'rishamiz degan umidda bizlar. Sog' bo'linglar.